Xo'p, bundan tashqari pamperslar, влажный salfetka, Alwayslar hamma yo'q bor, o'rtoqlar. Барашка larimiz ham chiroyli qilib ertaga sotuvimiz uchun tayyor qilib ilib qo'ydik. Постель larimiz bor, o'rtoqlar. И keyin 25 ming so'mlik kamzullarimiz ham вообще ko'p, o'rtoqlar, chunki juda katta объем da tushirganman. Bemalol kelib maza qilib olib ketsanglar bo'ladi. Narxlariga 25 ming so'mdan super aksiya narxlarda, o'rtoqlar. Бельё larimiz bor, 38 ming so'mlik бельё larimizdan ham bor. Xo'p, bu yerda обувь larimiz turli tumanlarda. И keyin, o'rtoqlar, paypoq massalar juda ko'p opalar paypoq massalarimizdan so'rayotganda, повтор yana olib kelib qo'ydik. 15 ming so'mdan paypoq massalarimizdan bor. Подростковый, детский larimizga и kattalarga ham keldi, o'rtoqlar. Kattalarga ham mana paypoq massalarimiz zo'rlardan, hammasi Xitoy original. Bemalol xohlovchilarga мужской lardan, xohlovchilarga женский lardan olib kelib qo'ygan. Sifatlari вообще zo'r. Bemalol kelib ertaga sotuvimizga olib ketsanglar bo'laveradi. Paypoq massalardan повтор keldi. И keyin mana shu xalatlarda shunaqa zo'rlarki. И keyin shuni bitta narsani aytib qo'yay. Juda ko'pchilik opalarim uzunroq xohlaganda, uzunroq qilib, yana ham uzunroq qilib sizlar uchun tiktirtirib olib kelib qo'ydim. Bemalol kelib maza qilib olib ketsanglar, оптом da ham yo'l narxlarda doniga 130, 25 ming so'mdan olib ketsanglar.